Aziz dostlar, bizdə işlətib durğan uskunamız, şurpa bir uskunamız. Bu EPA brendidən. Bu qanaydır nosozluklarə səbəb buzulub qaldı, yaxşı işləməyibdi. Faqat açadı, rezoga toğru aylanmaydı. Şuna özü EPA servisə gəlib təmirləb ketəmiz. Özü görəmiz neçə pul düşədi bizə şu narsanı taxlaş, mana görüb durursunuz. Faqat açışa işlədi. Bu knopkalar ishlamaydi. Hozir hammasini ta'mirlab, videoni oxirida necha pulga tushganlarini va EPA servis Navoiyda qayerda joylashganlarini ma'lumotlarni berib o'tamiz azizlar. Videomiz oxirigacha kuzating. Aziz do'stlar, EPA servisda mana ko'rib turganingizdek, mana turli xil zapchaslardan ham mavjud. Bu yerda EPA brendidagi mahsulotlardan tashqari boshqa mahsulotlarni ham ta'mirlab berish xizmatlari mavjud aziz do'stlar. Xo'sh, ko'rib turibsiz. Aziz do'stlar, mana shurpa yorilgan taxlab oldik. Ko'rib turganingizdek juda ham sifatli qilib tayyorlab berishdi EPA servisda. Qo'yish. Buni faqat knopkasini almashtirib berishdi. Knopkasini almashtirib berilgani uchun zapchaslari, xizmat haqqisi uchun 60 ming so'm pul olishdi azizlar. Qo'yish. Manzillari, kontaktlarini, vizitkalarini ko'rsatib o'taman. Mana vizitkalari, ekranni screenshot qilib olishingiz mumkin. Bemalol mana shu pastdagi raqamlarga murojaat qilib EPA instrumentlarini remont qildirishingiz. EPA'da agar bilsangiz sertifikatlar bo'ladi. Agar sertifikat qog'oz bilan kelsangiz, muddatidan o'tmagan bo'lsa bepul zapchaslari hamda ta'mirlash xizmatlarini bepul amalga oshirib berishadi xizmatlarini azizlar. Foydalanib qoling.